Bunaqa katta объем dagi har xil televizorlarni bunaqa assortimentda uncha-muncha склад dan topa olmaysizlar. Bomba assortiment olib kelib qo'yganmiz. TCL brendidan 65 talik QLED modeli, bu yoqda HDR modeli, TCL 65 talik 4K HDR modellari. Bu yoqda Toshiba brendidan 55 talik, Hisense brendidan 55 talik QLED ko'rishingiz mumkin. Eng навороченный modellari. Bu yoqda Monex brendidan Webs modelimizni. Webs degan model 65 talik, narxlari juda ham hamyonbop bo'lgan modellarimizni. 43 talik deysizlarmi? 43 talik 4K modellari. Bu yoqda Monex brendidan hamma 32 talik modellarimizni, bu yoqda 55 talik Google TV QLED 7H brendidan и TCL brendidan 55 talik televizorimizni. Mana buni qaranglar, 75 talik Rolls brendidan televizorimiz bor и 86 talik bo'lgan model, mana juda ham katta model. Ahamiyat berasizlar, QLED 4K bo'ladi. И bu yoqda 65 talikni yangi modeli kelgan. Bu modelimiz 420 dollarlik model edi. Bu modelimiz 457 dollarlik model. Уже funksiyalari o'zgargan, коробка si ham katta, широкий bo'ladi. Qo'shimcha funksiyali bo'ladi Google TV. Hamma modellarimiz bor. Kelaverasizlar inshaalloh, xudo xohlasa, склад imizda assortiment qilib qo'yganmiz. Narxlari ham juda ham hamyonbop narxda. O'zinglar kelib ko'rib tanlab olsanglar ham bo'ladi. Доставка orqali ham yetkazib beramiz. Hammanglarni склад imizda kutib qolamiz.